Boshimda aylanar ming bitta tashvish. Azal fe'limda yo'q har kimga nolish. Menda noliyvermang, Allohdan har ish. Mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Balki tik qaradim ko'zingizga goh. Balki qarolmadim ko'nglingizga goh. Deydilar, avvalo sen o'zingga boq, mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Tangriga ayondir savob gunohim. O'zi yuragimdan yolg'iz ogohim. Sizga aytolmayman har bitta ohim, mendan xafa bo'lib yurgan odamlar. Gohi hol so'rashga vaqtim bo'lmadi. Vaqtim bo'lganida naqdim bo'lmadi. Holim so'rmadingiz, qadrim bo'lmadi. Mendan xafa bo'lib yurgan odamlar.